Assalomu alaykum. Nimaga sudyalar qora xalat kiyishadi? Sudyaning xalati sudyalarga, sud jarayoni ishtirokchilariga va odil sudlovni amalga oshirishga ishtirok etayotgan har bir kishiga sudyaning alohida maqomi to'g'risida eslatish uchun yaratilgan davlat hokimiyatining ramzlaridan biridir. Sudyaning matniyasi insonning hamma narsasini yashiradi. Shu bilan sudyaga uning insoniy ehtiroslari va hissiyotlariga, jarayon ishtirokchilariga nisbatan shaxsiy munosabatiga bo'ysunmasligi kerakligini anglatadi. Matniya uchun qora rang tasodifan tanlanmagan. Aynan shu rang xolislikni anglatadi. Sud hokimiyatining mavqei va vakolatlarini ta'kidlaydi.